Oy, Romka bo'ling siz, Romka. Siz nima aldayapsiz meni? Men kimligimni bilasizmi? Voy, bu o'zi kim? Shaftoli qoqiga o'xshaykan, qarashni qaranglar, voy. Sizni xafa qilgan bo'lsam, mana bu opaga aytsangiz, sizni xursand qiladi. Chunki bu opani puli ko'p. Alfons bo'lgim kelmayapti. Lekin nailoj, puli bo'lsa farqi yo'q. Meni nima deyapsiz? Tushunmayapman. Yo, hammasi joyida. O'ylamang. Bexijolat, hozir chekib olay. Siz jinniroqmisiz deyman. Yo, men jinni emasman. Siz juda bir-birlaringizga mossiz. Shuni qaranglar. Buncha ko'p odam bor ekan. Bo'pti, sog' bo'lasizlar. Omad. Chiki-chiki. Hoy aka, to'xtang. Bu qiz nomerini bering. O'zing topib oldingga turibdi-ku, nomard. Yo'qoling bo'lmasam, menga nomeri ham kerak emas, o'ziz ham kerak emassiz. Tushundingizmi? Meni qarzimni bering, meni qarzimni. O'sha pulingni men beraman. Pul so'rama pastlardan. Mayli aka, sog' bo'ling. Rahmat sizlarga, men ketdim. Galstigim to'g'irlab olay. Nimalar deyapti? E'tibor qilmang. Ana tut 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 tut. Voy belim. Voy. G'or bormikan bu yoqqa? Yana qaysi tomondan o'tsam men kulbai vayronamga boraman. Aylantirma. Tez-tez saqlanib qilib o'chir. Boshqa o'yinga kir.